Assalomu alaykum hammaga. Bugun O'zbekistonda qor. Mana. Qor. Qor kerakmi? Mana qor. Ha, bugungi sizlar bilan qisqacha bir nimani ulashmoqchiman. Misol uchun, chetda o'zim ancha yillar yurdim. Shuni guvohi bo'ldimki, misol uchun, siz chet elda 10 yil yurasizmi, 20 yil yurasizmi, lekin baribir O'zbekistonga qaytasiz, yana pulingiz yo'q bo'lib turaveradi. O'shanga, misol uchun, chetda o'sha 15 yil, 20 yillab yurgan odamlarni ko'rdim. Gaplashsangiz, pul yo'q deydi. Misol uchun, Koreyadan, chet eldan qachon ketasiz? Rossiyadan, chet eldan O'zbekistonga qachon ketasiz butunlay deb so'rasangiz, hali kam ko'zsim bor, hali uni qilishim kerak, hali bu qilishim kerak deydi. 20 yildan beri qilmagan odam endi qanday qilib qiladi? O'shaning uchun, do'stlar, men sizlarga qisqacha, agar videoni ko'rayotgan bo'lsalaring, qisqacha maslahatim: chet elga chiqadigan bo'lsalaring, mana bunaqa uy joy, haligi mashina, unaqa narsalarni umuman oxirgi darajaga qo'yib turib, birinchi o'rinda o'sha topayotgan pulingizni nimagadir, kichkina narsaga bo'lsa ham sarmoya qilib qo'yish kerak. Misol uchun, oddiygina qishloq sharoitida uy hayvonimi, qo'ymi, sigirmi, nima bo'lsa ham, yokida birorta yermi, uchastkami, yokida дом mi, shunaqa narsalarga oz oz bo'lsa ham investitsiya qilib, pul tikib tikib, kerak bo'lsa o'sha 5-6 yilda bemalol bitta uyli, ikkita uyli bo'lsangiz bo'ladi. Keyin uni arendaga berib, misol uchun, bemalol chetga chiqmasdan ham oyiga ikkita uy olsangiz, 5-6 yilda, misol, chetga yurib, uni arendasi, misol uchun, 500-600 dollar bo'ladi bir oyga. Bemalol o'zingizni ro'zg'oringizni tebratib yurgani bo'ladi, chetga umuman chiqilmaydi shu holatda. Misol uchun, man o'zim juda ko'p guvoh bo'lganman. Misol uchun, Koreyada ishlab yurgan vaqtimizda 5 yillab, 10 yillab yurganlar bor. Koreyada ishlaydi, pul topadi, O'zbekistonga ketadi, 1-2 yil yashab, puli yo'q yana, keyin yana chetga harakat qiladi. Unaqa davom etadigan bo'lsa, hech qachon bir o'zgarish bo'lmaydi, mani o'ylashimcha. O'shaning uchun oldindan ko'p narsalarda o'ylab, unaqa uy joy, mol mulklarga, misol uchun, uyimni remont qilaman, uy solaman, unaqa qilmasdan, o'sha реальный bir pul kelib turadigan narsaga investitsiya qilingani yaxshi. Kecha kuni xabar kelgandi, O'zbekistonda ko'p joylarda qor yog'adi deb. Mana, O'zbekistonda ko'p joylarda, mana, qor. Qor kerakmi? Mana qor, hamma joyda qor. Shunaqa, do'stlar, mana qish vaqtidan beri endi mana qor yog'di. Endi qor yog'ishi kerak, dehqonchilik, boshqa narsalarga, hammasiga foydali. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, kuzatishda davom eting.